Biz hozir Buxoroda, demak Buxoro sharifda, demak bir noodatiy, demak open air IELTS necha marta topshirganmiz? Siz va nechinchi marta 8.5 oldingiz? Bir marta topshirganman. Bir marta topshirib, bir martaning o'zi 8.5. Listeningda yuqori ball olishni kundalik praktika soniga bog'lash qanchalik to'g'ri? Listeningda yuqori ball olish uchun kundalik praktika unchalik ko'p kerak emas. Aynan shuni bilish uchun keldik o'zi. Men bilmaganim to'g'risi, hozir menga siz birinchi marta deb aytdingiz, juda ham zo'r. Ko'rinib turibdiki, demak sizning speaking ballingiz yuqori bo'lgan. Speakingdan 8.5. 8.5 ball, demak 8.5 ball. Bu ham o'sha aytishimiz mumkinki, native speakerday gapira oladigan odamni balli deb aytishimiz mumkin, to'g'rimi? Men qarib 9. Assalomu alaykum IELTS Insights ko'rsatuvi muxlislari. Bugun mana yana bir ajoyib kandidatimiz deb aytishimiz mumkin yoki bo'lmasa o'sha IELTS instruktorimiz bilan suhbat Shahina Mahmudova bilan va Shahina IELTS'dan 8.5 ballni qo'lga kiritganlar va bir oy demak Amerikada tahsil olib kelganlar. Demak bugungi suhbatimiz IELTS'dan qanaqa qilib yuqori ball olish va qanaqa Amerikada demak o'qib kelsa bo'ladi, qanaqa yo'llari bor, sizda qanaqa bo'ldi, xudo xolisi shu haqida gaplashib o'tamiz. Va eslatib o'taman, biza bu ko'rsatuvni Buxorodan, ya'ni Buxoro shahardan sizlarga aynan tayyorlash uchun Buxoroga kelganmiz va bu ko'rsatuvni amalga oshirishga bizga katta yordam bergan Al Buxoriy o'quv kompleksiga o'zimizni rahmatimizni aytib qo'yamiz. Va odatdagidek bugungi ko'rsatuvimiz noodatiy, demak tashqarida ochiq havoda. Shahina, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat kelganingiz uchun. Endi Shahina, mana boshlaydigan bo'lsak, o'zingiz bugungi kunda qayerda o'qiysiz yoki qayerda ishlaysiz? Shu haqida ozgina o'zingiz haqingizda aytsangiz. Men shu yil Milliy universitetni birinchi iqtisodiyot fakultetini mintaqaviy iqtisod yo'nalishiga birinchi kurs talabasiman. Hozirda ustozimni oldlarida assistent o'qituvchi bo'lib ish olib bormoqdaman. Demak, shogirdlik qilib, demak o'sha o'quvchilar bilan ish olib bormoqdaman. Zo'r, zo'r, juda ham yaxshi. IELTS necha marta topshirganmiz? Siz va nechinchi marta 8.5 oldingiz? Bir marta topshirganman. Bir marta topshirib, bir martaning o'zi 8.5. Juda ham ajoyib natija. Demak, yana qaytaramiz o'sha, demak Buxoroga o'zi asosiy tashishimizni ma'nosi ham shunda, juda ham ko'plab IELTS o'sha kandidatlari yuqori IELTS ballarini qo'lga kirishyapti bugungi kunda. Aynan shuni bilish uchun keldik o'zi. Men bilmaganim to'g'risi, hozir menga siz birinchi marta deb aytdingiz, juda ham zo'r. Qancha vaqt tayyorlandingiz 8.5 ball olish uchun? 1 yil davomida tayyorlandim. Noldan hech narsani oldingizni bilmasdingiz, 1 yil vaqt ketdi, to'g'rimi? Intermediate leveldan boshlab. Intermediate darajadan boshlab 1 yil ichida IELTS'dan 8.5 ball oldingiz. Juda ham yaxshi. Endi mana listeningdan boshlaydigan bo'lsak, listeningdan qanaqa ball bo'ldi sizda? Listeningdan 8.5 ball oldim. 8.5 ball, demak 9'dan 8.5 ball, bu qariyb o'sha maksimum 37-38 ta to'g'ri javob degani, to'g'rimi? To'g'ri. Shahina, siz aynan listeningdan 8.5 ball olishingizda nima sizga yordam berdi yoki qanaqa kitoblardan, qanaqa metodlardan siz o'z foydalandingiz? Avvalambor Cambridge listening practice testlardan foydalandim. Undan keyin ustozim bergan ana ingliz tilidagi storylarni, hikoyalarni eshitib borib, native speakerlarni speechida doim o'rganib borib, keyin listeningda yuqori natijalarga erishdim. Ko'pchilikda savol tug'iladi-da. Mana misol uchun listeningdan 8.5 9 oladigan o'quvchilar, kandidatlar bir kunda nechta listening qiladi yoki bo'lmasam listeningda yuqori ball olishni kundalik praktika soniga bog'lash qanchalik to'g'ri? Listeningda yuqori ball olish uchun kundalik praktika unchalik ko'p kerak emas, chunki praktika faqat olgan bilimingizni tekshirish uchun kerak bo'ladi. Asosan doimiy o'zingizni ingliz tili environmentda his qilishingiz kerak bo'ladi. Doim ingliz tilida podkastlar, storylar eshitib yurishingiz kerak bo'ladi. Demak, har kunlik qiladigan mashg'ulotlarimizni maksimal darajada biz nima qilishimiz kerak? Ingliz tilida qilishimiz kerak. Juda ham yaxshi. Demak, listeningdan bo'lmasam ko'p praktika qilmagan bo'lsak, faqat demak sizda umumiy ingliz tilini o'zi yaxshi bo'lishi, demak ingliz tilidan o'sha aynan IELTS'dan 8.5 ball olishingizga yordam berdi degan fikrni bildirasiz, to'g'rimi? To'g'ri.
juda ham yaxshi. Readingdan men hozir ko'rsatuv boshlanishidan oldin sertifikatingizni ko'rdim. Readingdan 9 adashmasam, to'g'rimi? Readingdan 9 ball, ya'ni maksimumda maksimum ball, to'g'rimi? Endi listeningni bildik. Kundalik hayotimizda o'sha radio, podcast yoki bo'lmasa o'sha televizor yangiliklarni ingliz tilida ko'rsak, bu narsa bizga yordam bo'lar ekanda. Aynan readingni qanaqa bo'ldi? Readingni qanaqa qilib 9 ball qo'lga kiritdingiz? Readingda juda ko'p kitoblar o'qirdim. O'zim yaxshi ko'rganim uchun ingliz yozuvchilarni nima original kitoblarini olib, ularda endi yozish strukturasi nimalari IELTS darajaga o'zgina o'xshash, undan yuqoriroq darajada bo'ladi. Lekin reading practice test qilgan paytim yaxshi tushunardim o'qiyotgan narsamni bir martada. Demak, yana men juda ham ko'p fikrlarni eshitaman o'zim dars berganimda ham yoki boshqa o'quvchilardan ham. Misol uchun mana ularga biz jurnal o'qinglar, ekonomist bor, to'g'rimi? Yoki masalan o'sha The Scientist degan anu bor, yoki juda ham ko'plab ingliz tilida jurnallar bor yoki gazetalar bor deb aytishimiz mumkin. Ulardan o'shalarni o'qishini so'raganimizda ko'pchilik aytadiki, "Yo, men bunga vaqtimni ketkizganimdan ko'ra, undan ko'ra praktika qilganim menga ma'qulroq, undan ko'ra praktika qilaman, ishlayman, o'shaning ustida analiz qilaman" degan fikrni bildirishadi-da. Sizda shu narsa qanaqa? Siz ko'proq o'sha readingni har xil o'sha sourcelardan, manbalardan olib o'qishni ma'qul deb bilasizmi yoki sizga shu narsa yordam berdimi yoki bo'lsa aynan IELTS readingni qilib turib, uni ichidan analiz qilib qilish sizga ko'proq foyda berdimi? Menga ko'proq chetki sourcelar foyda berdi, chunki IELTS readingda faqat bilgan olgan bilimimni tekshira olardim, levelimni aniqlab olardim. Lekin o'sha levelga yetish yoki undan-da yuqoriroq darajaga yetish bo'lish uchun ko'proq chetki sourcelardan, novella, magazin, jurnal, newspaperlardan ko'proq foydalanardim. Juda ham zo'r. Readingda baribir o'sha so'z boyligini o'rni juda ham katta. Bu narsani bilamiz. Siz aynan so'zlarni yodlashda qaysi metodlardan, qaysi usullardan foydalanasiz? Men so'zlarni ko'pincha kitobni o'zida yodlardim. Alohida siz daftar ochib, nima qilib yodlash. Endi kimgadir u foyda beradi, lekin men o'zimga so'zlarimni agar writingda qo'llay olmasam, speakingda qo'llay olmasam, readingda shunchaki yodlagan so'zlarim qisqa muddat ichida esdan chiqib ketishi mumkin. Shuning uchun ko'proq kitobni o'zida o'qib, o'sha faytni o'zida tarjima qilib, qanday ishlatilishini o'rganib olib yodlayman. Boshqacha aytganda, o'sha kontekstda so'zlarni o'rganasiz. O'shani ichidan kelib chiqib. Bu fikrni yana bir boshqa o'qituvchimiz ham aytgandilarki, o'sha aynan so'zlarni yodlashda so'zlarni alohida-alohida o'rgangandan ko'ra, uni gap ichida yoki qanaqadir bir ma'lumot bilan eslab qolish, uni yodlash osonroq va samaraliroq degan fikrni bildirgandi. Demak, Shahinaning fikrlari ham o'sha fikrni yana bir marta tasdiqladi deb aytishimiz mumkin. Aynan endi keyingi bizda skill writing skilli, to'g'rimi? Writingda siz qanaqa ball oldingiz? Writingdan 7 ball oldim. 7 ball. Demak, siz readingingiz bilan writingingizning farqi 2 ballda. Nima uchun writingdan ham bizani ballimiz yuqori emas? Endi aytib bo'lmaydi, endi ko'p narsa test environment o'ziga ham bog'liq bo'ladi, chunki o'quvchi shokka tushgan bo'lishi mumkin reading qilayotgan payt, ko'p narsa nima xalaqit berishi mumkin writing qilayotgan payt. Ikkin writing ko'proq ijodiy ish. Men writingda juda ko'p ish shug'ullanganman, tak resurslardan foydalanganman, lekin test environmentga kirgan paytim qarasan, hayajon nima bilan nima tushib qolgan. Qanaqa bo'ldi? Siz ulgurmadingizmi yoki bo'lmasam ulgurgan bo'lsangiz ham qanaqadir ichida kamchiliklari bo'ldimi writingingizda? Anchagina ulgurgandim. Shunchaki vaqt chegaralanganligi uchun imaginationimni to'liq foydalanishga yetarlicha vaqt bo'lmadi. Fikrlaringizni, ya'ni o'sha argumentni yoritib berishga, demak, sizga yetarli bo'lmadi. Juda ham yaxshi, demak, 7 ball ham yomon ball emas va o'ylaymanki, o'sha, demak, listeningdan 8.5, readingdan 9 va writingdan 7 bo'lgan ekan, umumiy hisobda 8.5 ball olgansiz. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, demak, sizning speaking ballingiz yuqori bo'lgan. Speakingdan 8.5 ball, demak 8.5 ball, bu ham o'sha aytishimiz mumkinki, native speakerdek gapira oladigan odamni balli deb aytishimiz mumkin, to'g'rimi? Qariyb 9. Speakingga qanaqa tayyorlandingiz? Sizga nimalar yordam bo'ldi yoki masalan qaysi yo'l bilan siz speakingingizni 8.5 ballga ko'tardingiz? Speakingimni 8.5 ballga ko'tarishda asosan
mavzulashtirilgan lug'atlarni yodlab, o'sha mavzu asosida o'zim hikoya tuzib, shu narsada ko'p repetitsiya qilganman. Keyin og'zakida gapirayotgan payt free speaking juda ko'p bo'lardi. Dars paytida doim ingliz tilida gapirardik. Umuman o'quv markazining o'zida ingliz tilida ko'proq suhbatlashardik. Do'stlarim bilan ingliz tilida ko'proq suhbatlashardim. Shularni hammasi yordam bergan. Demak, o'sha muhitni ingliz tilida bo'lishi ham, demak, sizning speakingingizni saqlayamba olishda juda ham katta rol o'ynagan, to'g'rimi? Juda ham yaxshi. Demak, IELTS haqida men o'ylaymanki, o'sha aynan o'sha qisqa va londa maslahatlarni berib o'tdingiz va yana bilamizki, aytib o'tganingizdek, o'sha demak, bir oyda davomida Amerika Qo'shma Shtatlarida ham borib, ingliz tilini o'rganib, yana biznes sohasidagi loyihalarni qanaqa implement qilish, yo'lga qo'yishlarni ham o'rganib keldik deb aytish to'g'rimi? Shu o'sha bir oylik bu grant asosida bo'ldim. Shu haqida ozgina to'xtalaylik. Amerika elchixonasidan elchixonasi tomonidan tashkil etilgan musobaqada qatnashib, insho yozib, yana u yerda maktabdan oladigan ballarim, insholarimni hammasi tekshirilib, keyin suhbatga chaqirishdi Amerika elchixonasiga. U yerda ham intervyu qilib, nima uchun bormoqchisan, borishdan maqsading nima, borib kelganingdan keyin yana nimalar qilmoqchisan, shunaqa savollarga javob berib, keyin bir oy davomida Amerikada University of Tennessee universiteti, shtat universitetiga universitetda o'qidim. U yerda Amerikadagi oliy ta'lim bilan tanishdim. Biznes loyihalarini qanday qilib hayotga tatbiq qilish haqida o'rgandim. O'sha bir oy davomida o'rgangan narsam kelajagimni qanday qilib qurishimga asos bo'ladigan fikr berdi-da. Nima Amerikaga o'qib kelish uchun nimalar kerak? Chet elda o'qish uchun faqat ingliz tili yetarli bo'ladimi, yo'qmi? Shu narsalarni ko'p o'rgandim. Demak, qadrli kuzatuvchilar, ko'rib turibsizlarki, aynan o'sha ingliz tilini o'rganish bilan birga men o'zim ham qatnashganman, o'sha Amerika elchixonasi har xil tadbirlar bo'ladi yoki ular har xil konkurslarni e'lon qilishadi. Demak, ularda ham agar siz o'zingiz sinab ko'radigan bo'lsangiz, albatta, demak, nima mana bunaqa bir oy borib, demak, u yerdagi ta'limni ko'rib, to'g'rimi yoki bo'lmasam o'sha qanaqadir ma'noda ham sayohat, ham o'rganib, demak, o'zingizni dunyo qarashingizni oshirishingiz mumkin bo'lar ekan. Demak, o'ylaymanki, buni hammasi baribir o'sha ilmning orqasidan bo'ladi, o'zingizni ustingizda ishlashdan, sabr qilishdan va nima deydi, doimiy o'sishdan kelib chiqadigan bir nima deydi, bir yutuq deb aytishim mumkin. Endi bugungi endi ko'rsatuvimizda o'zi asosiy sabab, asosiy o'zi Buxoroga kelishimizda maqsadi aytib o'tganimdek, o'sha qanaq qilib IELTSda buxorolik yosh talabalar yoki bo'lmasa o'sha yosh o'quvchilar, maktab o'quvchilari qanaqa bunaqa yuqori ballarga erishmoqda. Sizni o'zingizni o'sha faktorlaringiz, nima faktorlar bor deb o'ylaysiz? Aynan Buxorodagi bugungi kunda yoshlar juda ham yuqori ko'rsatkichlarni olib kelishyapti. Ko'p narsa o'quvchining o'ziga ham bog'liq bo'ladi. Doimiy o'z ustida ishlab, izlanib borgan o'quvchi yuqori natijaga erishadi. O'qituvchilarimiz ham bizda o'z ustlarida ko'p ishlaydilar, chunki bitta strategiyada yoki bitta strukturada qotib qolishmaydi. Doim o'zlarini ustida ishlab, yangicha narsa kiritib, bu narsa chiqibdi, bu manba chiqibdi, bundan qilib ko'ringlar, bundan foydalaninglar deb doimiy bizga yordam berib kelishadi. Demak, har doim rivojlanish, har doim yangilanish bu birinchi faktor. Demak, birinchi bu faktori qotib qolmasligimiz kerak. Demak, har doim o'zimizni ustimizda ishlab, yangiliklarni ta'lim sohasiga qo'shib borishimiz kerak. Va aynan shu narsa, demak, Buxoroni o'sha ta'lim sohasida yoki masalan ta'lim dasturida shu narsa bor ekan. Ikkinchisi nima deb o'ylaysiz? Ikkinchisi buxorolik o'quvchilar endi maqtanish bo'lmasin, lekin kamroq effort sarflab ham ko'p narsaga erisha olishadi. Chunki ular qobiliyat bizda juda kuchli, xotira kuchli bo'ladi. Keyin oilaviy support ham juda kuchli bo'ladi.
Demak, ikkinchisini hozir o'sha bundan oldingi ko'rsatuvlarimizda aynan o'sha Akmal aka Ixtiyorov bilan gaplashganimizda ham xuddi shu fikrni aytdilarki, o'sha har bitta ayta olmaymiz, masalan uchun qaysidir viloyat yoki qaysidir joydagi yoshlarning qobiliyati ko'proqdir, lekin Akmal aka bu narsani ta'kidlab o'tdilar, har bir yoshda qobiliyat bor, lekin o'sha hidden bo'ladi. Kimdir o'qib, kimdir ko'rib, kimdir eshitib o'rganadi. Demak, ikkinchi bu faktor o'sha har bitta yoshni qobiliyatini aniqlab, o'sha qobiliyati asosida uni nima ta'lim berish, unga ilm berish, o'sha qobiliyatini uni nima rivojlantirish orqali nima yuqori ko'rsatishga erishishimiz mumkin ekan. Birinchisini aytamiz, birinchisi nima bo'ldi bizda? Doimiy o'z ustida ishlash. Doimiy o'z ustida ishlash, ikkinchisi qobiliyatingizni topib, aynan o'sha qobiliyatni rivojlantirish va uchinchisi nima deb o'ylaysiz? Uchinchisi xohish. Xohish. Yaxshi. Demak, xohish deganda qanaqa? Aynan Buxoro yoshlar ko'proq narsani xohlaydimi yoki qanaqa? Endi Buxorodagi yoshlar endi bilasiz, bundan oldin ham Buxorodan juda ko'p allomalar chiqqan. Buxorodagi yoshlar endi ko'pchiligini xohishi, istagi o'rta qatlamdan chiqib, yuqoriga intilish, ilm bo'yicha o'zini dunyoga tanitish. Ana shunday o'ylayman. Juda ham zo'r bu narsani, yana o'sha sizni o'qituvchingiz Akmal aka Ixtiyorov bilan gaplashganimizda ham bu narsani ta'kidladilar. O'sha nima deymiz, bir motivatsiya deb aytishimiz mumkin. Shuning uchun nima deymiz, demak, birinchisi bizda bo'ldi. Nima bo'ldi birinchisi? O'z ustida ishlash, demak, qobiliyat va kuchli xohish, motivatsiya. Agar mana shu 3 ta narsa sizda bo'ladigan bo'lsa, yoki shu 3 yo'nalish bo'yicha siz o'z ustingizda ishlaydigan bo'lsangiz, albatta, demak, muvaffaqiyatga erishishingiz mumkin bo'ladi. Bugun bir ajoyib ko'rsatuvimizni o'z nihoyasiga yakunlaymiz. Demak, yana eslatib o'tamiz, biz hozir Buxoroda, demak, Buxoroi Sharifda, demak, bir noodatiy, demak, open air, demak, tashqarida ko'rsatuvlarimizni oldik va bu ko'rsatuvni olishda Al-Buxoriy o'quv kompleksiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va Shahina, demak, rad etmasdan kelganingiz uchun sizga ham kattakon rahmat. Demak, bildirilgan fikrlar uchun kattakon rahmat. O'ylaymanki, demak, bugungi ko'rsatuvimizda ham bir yaxshi fikrlar, bildirilgan o'sha argumentlar deb aytishimiz mumkin, juda ham yaxshi bo'ldi. Sizga yoqqan fikrni, demak, o'sha kommentariyada qoldiradigan bo'lsangiz, bundan keyingi ko'radigan muxlislarimiz uchun ham bu bir osonlik, qulaylik bo'lib qoladi va albatta like bosish esdan chiqarmang. Kelasi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha rahmat, salomat bo'linglar.